Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli komik aktrisalarimizdan biri Zuhra Soliyeva o'zining go'zal va qiziqarli obrazlari bilan barchaning e'tibori markazida bo'lgan. Ayniqsa Boyvachcha filmidagi obrazi Zuhra Soliyevani xalqqa tanitdi. Ammo oxirgi paytlarda filmlarda kamnamo bo'lgan aktrisamiz hayotida og'ir kunni boshidan kechirgan. Juda katta yo'qotish uni kasal insonga aylantirgan. Bu haqda Zuhra Soliyeva quyidagi fikrlarini bildiradi. Egizak opam Fatima bevaqt vafot etganidan keyin yolg'izlanib tushkunlikka tushib qolganman. Xuddi tanamning yarmi meni tark etgandek tuyulgandi. Shunda birdan oyoqlarim holsizlanib, yurishga ham madorim qolmagandi. Shifokor va tabiblarning davosi kor qilmay, bir mollaga dam soldirgach, o'zimga kelgandim. Ammo bu dard meni bir necha yilgacha tark etmadi. Qalbimdagi kemtik jismimga ham o'z ta'sirini o'tkazib, oyog'imdan quvvatni olib qo'ygandi. Haligacha bu dard bilan kurashib, oyoqlarim uchun dori qabul qilaman. Eng yaxshi ustoz bu hayot. U har qanday insonni tarbiyalab, bir mushti bilan oq-qorani tanitib qo'yadi, deydi Zuhra Soliyeva. Zuhra Soliyeva bergan intervyularining birida biz opam Fatima bilan oila qurmay, aktrisa bo'lamiz deya orzu qilardik, deb o'tgan. Biz esa Zuhra Soliyevaga doimo sog'-salomat bo'lib, opasi Fatimaning umrini ham unga qo'shib berishini Allohdan so'rab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.